Assalomu alaykum kanal kuzatuvchilari, kanalimga xush kelibsizlar. Xayrli kun hammaga. Kun xayrli, barokatli o'tishini hammanglarga tilayman. Bugun onajonim keldi. O'zimni onam. Bizada apa deb aytiladi. Apam keldi. Xonam keldi. Shunga osh qilyaptim. Barglardan terib kavatak chizdim. Kavatak go'sht qiyma qilib hozir oshni dimlash arafasida biza. Xolamni qizi keldi, bo'lam. Hovlida o'tiribmiz. Bemalol choylarni damlab, chiroyli qilib o'tiribmiz. Sizlar qanaqasizlar, yaxshimisizlar? Bilaman, charchamay. Oshni shunaqa kavlab damlayman. Bir xildan men kavlaysiz deb so'raydi. Shunaqa kavlab damlayman. O'zinglar yaxshimisizlar? Issiqda qiynalmay yuribsizlarmi? Hovlida o'tiribdi xolam bilan opam. Oshni damlab olamiz endi. Oshlarni ham damlashga tayyor qildim. Endi ustini yopamiz. Xudo xohlasa keyin sovolamiz. Pishgandan keyin xudo xohlasa. Mana oshimiz ham pishdi. Kanal kuzatuvchilari, aziz bekajonlarim. Sovolamiz endi chiroyli qilib. Bugun ozgina bo'lsa ham sizlar bilan video qilgim keldi. Video olgim keldi. Ozgina bo'lsa ham bir kunimizni chiroyli qilib sizlar bilan bo'lishgim keldi. Aralashtirib olamiz endi oshimizni. Sovolamiz endi. Yaxshilab aralashtirdim. Sovolamiz endi. Bugungi kunimiz shunaqa chiroyli o'tyapti. Onam keldi. Qanday yaxshi, anchadan beri uyga kelmagandi. Uyda ishing ko'p. O'shaning uchun yoningga o'zim boraman deb doim aytadi. Kelavering. Billa o'tiramiz deymanda. Ha? Sovatdimi? Dilnoza baxka. Shunaqa. Ha? Shunaqa. Kanal kuzatuvchilari bemalol kelib, o'tirib yo'qda yana bir bog'ni ham savolamiz hozir. Terib chiqamiz endi. Chiroyli terib bayramona qilamiz.
Sizlarda ham shunaqami? Onanglar uylarga kelsa, uylarga nur to'lib ketadimi? Menda shunaqa bo'lyapti. Rosa ham xursandman. Ertalabdan qo'y bormay, ishdan qo'ymay, ishingni qilaver, bir kun borarman bekor paytingda degdi. Yo'q, kelavering deb qo'ymadim o'zim. Shunaqa qilib chaqirdim. Mana oboramiz endi. Mana ovqatimiz ham pishdi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, o'zinglarni ehtiyot qilinglar. Sizlarni yaxshi ko'raman. Ovqat ochiq. Ovqat.